Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Moskvada xavfsizlik choralari yashirincha kuchaytirilmoqda. Andijon futbolchisi Milliy gvardiya xodimini urdi. Belgradda favqulodda holat rejimi joriy etildi. Rossiyada koronavirus shiddat bilan tarqalmoqda. Ukraina qurolli kuchlari bir hafta ichida qariyb Rossiya armiyasi yil boshidan beri egallagan o'lchamdagi hududni egallab oldi. 1-sentyabrdan nafaqalar miqdori oshirilganidan so'ng qancha miqdorda to'lanadi? Rossiya Kiyev shartlariga rozi bo'lsa, Ukraina Kursk'ga hujumni to'xtatadi. Rossiya yil oxirigacha harbiy safarbarlik e'lon qilishi mumkin. Wi-Fi smart kamera uyingiz yoki ofisingiz uchun ajoyib tanlovdir. U tasvirni yaxshilash texnologiyalari bilan birgalikda 1280-720 piksel o'lchamlari va batafsil tasvirlarni taqdim etishi mumkin. Shuningdek, kamera masofadan aylanish imkoniyatiga ega obyektiv bilan jihozlangan. Bundan tashqari, kamera kam yorug'lik sharoitida yuqori sifatli videoni qulay kuzatish va yozib olish imkonini beradi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Ukraina qurolli kuchlari bir hafta ichida qariyb Rossiya armiyasi yil boshidan beri egallagan o'lchamdagi hududni egallab oldi. Bir kun avval Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Aleksandr Sirskiy Ukraina Kursk viloyatidagi 1000 kvadrat kilometr hududni nazorat qilayotganini ma'lum qilgan edi. Deb shtatiy ma'lumotlarga ko'ra, Rossiya qurolli kuchlari 2023 yilning oktyabr oyidan beri 1131 kvadrat kilometr hudud ustidan nazoratni qo'lga kiritgan. Rossiyada koronavirus shiddat bilan tarqalmoqda va bir haftada kasallanish 24.2% ga oshib ketdi. Rossiyada koronavirus tarqalishi avj oldi. O'tgan hafta ichida kasallik yuqtirganlar soni 24.2% ga oshdi. Bir hafta avval 7777 ta kasallik yuqtirish qayd etilgan bo'lsa, ushbu haftada bu ko'rsatkich 9943 tani tashkil etdi. Xabar qilinishicha 14 kishi kasallikdan vafot etgan. 1100 kishi shifoxonaga yotqizilgan. Rossiyada karantin qoidalari kuchayishi mumkin. Hozirdan ko'plab insonlar maska taqib yuribdi. Rossiyadagi vatandoshlarimiz ogoh bo'ling. Imkon qadar gavjum joylardan uzoqroqda bo'ling. Rossiya Kiyev shartlariga rozi bo'lsa, Ukraina Kursk'ga hujumni to'xtatadi. TIV. Rossiya adolatli tinchlik va Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy taklif qilgan tinchlik formulasidagi shartlarga rozi bo'lganda, Ukraina qurolli kuchlari Kursk viloyatidagi hujumni to'xtatadi. Bu haqda Ukraina Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Georgiy Tixi 13 avgust kuni Kiyevdagi brifingda so'z ochdi. Rossiya Federatsiyasi tinchlik formulasi asosida adolatli dunyoni tiklashga qanchalik tezroq rozi bo'lsa, Ukraina mudofaa kuchlarining Rossiya Federatsiyasi hududidagi reydlari shunchalik tez to'xtaydi, dedi u. Moskvada xavfsizlik choralari yashirincha kuchaytirilmoqda. Moskvada qo'shimcha xavfsizlik choralari ko'rilmoqda. Har kuni maxsus polklarda va Milliy gvardiyada xodimlarning zaxiralari tuzilmoqda. Bu haqda Pravda.ru xabar berdi. Manbaga ko'ra, Moskva ehtimoliy tahdidlarni, jumladan qo'poruvchi guruhlarning poytaxt va Moskva viloyatiga kirib kelishi ehtimolini doimiy ravishda kuzatib boradi. Politsiya ularning qurollarini tortib olishga urinishlar ehtimolidan ogohlantirdi. Endilikda maxsus polk rahbariyatining buyrug'i bilan yangi xodimlar faqat tajribali hamkasblari bilan juftlikda navbatchilikka tayinlanishi mumkin. Bundan tashqari, yo'l harakati politsiya brigadalari bilan birga maxsus polkning pulemyotli xodimlari navbatchilik qilmoqda. Kreml markazi va atrofidagi hudud xavfsizligi kuchaytirildi, deyiladi xabarda. Bundan tashqari, maxsus polk va ommaviy axborot vositalari xodimlari har kuni o'z bazasida zaxirada bo'lib, zarurat tug'ilganda tezda voqea joyiga borishga tayyor. 1-sentyabrdan nafaqalar miqdori oshirilganidan so'ng qancha miqdorda to'lanadi? Yoshga doir nafaqa miqdori oyiga 745 ming so'm. 1-guruh nogironlik nafaqasi miqdori 1 million 27 ming so'm. 2-guruh nogironlik nafaqasi miqdori oyiga 920 ming so'm. Nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalar nafaqasi miqdori oyiga 920 ming so'm. Parvarishlash nafaqasi
nafaqasi miqdori oyiga 745 ming so'm. Boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi oluvchilarning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun nafaqa miqdori oyiga 745 ming so'm va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun 244 ming so'mdan qo'shiladi. Dafn etish nafaqasi 1 million 712 ming so'm. 1 oktyabrdan boshlab farzand tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa puli 811 ming 965 so'mni tashkil etadi. Fuqarolarga to'lanadigan boshqa pensiyalar va nafaqalar miqdorlarining oshirilgan qiymati farmonga muvofiq belgilandi. Rossiya yil oxirigacha harbiy safarbarlik e'lon qilishi mumkin. Bloomberg. Ukrainaga qarshi urushda askarlar yetishmovchiligi kuchayib borayotgani sababli Rossiya 2024-yilning oxirigacha harbiy safarbarlik e'lon qilishi kutilmoqda. Bu haqda Kreml va Rossiya Mudofaa vazirligiga yaqin 3 nafar manbasiga tayanib Bloomberg xabar berdi. Qayd etilishicha, Ukraina qurolli kuchlarining Kursk viloyatidagi amaliyoti Rossiya armiyasida mudofaa kuchlari zaxiralarini yo'qligini ko'rsatgan. Hozirda Rossiya qurolli kuchlari saflari shartnoma asosida askarlar hisobidan to'ldirilmoqda, lekin bu yetarlicha bo'lmayapti. Ukrainaning Rossiya g'arbidagi Kursk viloyatiga bostirib kirishi unchalik katta qarshilikka duch kelmadi. Ukraina kuchlari hozirda Rossiya hududining 1000 kvadrat kilometrini nazorat qilmoqda va hujum operatsiyalari hali ham davom etmoqda, deyiladi xabarda. Vladimir Putin 2022 yil sentyabrda 300 ming qo'shinni safarbar qilish to'g'risida buyruq bergan. Bu esa rossiyaliklar orasida urush xavotirining kuchayishiga va 1 millionga yaqin odamning ommaviy chiqib ketishiga sabab bo'lgan. Ta'kidlanishicha, bunday tajribani takrorlamaslikka urinib, Kreml vatanparvarlikka chaqirish va har oy saflarni to'ldirish uchun zarur bo'lgan 30 ming yangi askarni ta'minlash uchun pul taklif qilishga e'tibor qaratgan. Belgradda favqulodda holat rejimi joriy etildi. Rossiyaning Belgrad viloyatida mintaqaviy darajadagi favqulodda vaziyat rejimi joriy etilmoqda va tez orada mintaqaviy hokimiyat federal favqulodda holat e'lon qilishi maqsadida hukumat komissiyasiga borishni rejalashtirmoqda. Bu haqda viloyat rahbari Vyacheslav Gladkov o'zining Telegram kanalida ma'lum qildi. Gladkovning so'zlariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari mintaqani har kuni o'qqa tutmoqda. Ayrim uylar vayron bo'lgan, aholi orasida qurbonlar bor. Shuning uchun biz bugundan boshlab Belgrad viloyatining butun hududida mintaqaviy favqulodda vaziyat e'lon qilish to'g'risida qaror qabul qilyapmiz. Bu aholini qo'shimcha himoya bilan ta'minlash uchun zarur, deydi u video murojaatida. Ishonchim komilki, hamma narsa uyushqoqlik bilan amalga oshiriladi. Asosiysi, bu mas'ul shaxslar rahbarligida vahimaga berilmasdan xotirjamlik bilan olib boriladi, deydi Gladkov. Andijon futbolchisi Milliy gvardiya xodimini urdi. Joriy yilning 11 avgust kuni futbol bo'yicha O'zbekiston chempionatining navbatdagi turida Toshkentning Bunyodkor klubi Andijon bilan kuch sinashib, 2-0 hisobida g'alaba qozondi. Bahsni VIP-tribunada tomosha qilgan Andijon a'zosi Marlin Chobanov bahsdan keyin stadion ichiga kirishga uringan va Milliy gvardiya bilan tortishib qolgan. Bu haqda Milliy gvardiya Toshkent shahri bosh boshqarmasi xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, ichkariga kirish uchun maxsus ruxsatnomaga ega bo'lmagan futbolchiga Milliy gvardiya harbiy xizmatchisi uning qayerga ketayotganligini, chiqish uchun boshqa yo'lakdan foydalanishi zarurligini aytgan. Ammo fuqaro Marlen Chobanov harbiy xizmatchining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan xizmat faoliyatiga qarshilik ko'rsatib, uning yuz qismiga qo'li bilan bir marotaba urib, tan jarohati yetkazgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Chilonzor tumani prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.